edi bugun. Chiroyli futbolni ko'rishga umid qilamiz. Shimoliy Koreyaga qarshi o'tgan yilning oktyabrida ham O'zbekiston milliy terma jamoasi o'rtoqlik o'yinini o'tkazgan edi. Oktyabr oyida terma jamoamiz Marat Bikmayevning dubli evaziga raqib Shimoliy Koreyani mag'lubiyatga uchratgan. Shundan so'ng O'zbekiston milliy terma jamoasi Osiyo Kubogida ham ishtirok etdi. Raqiblarimiz singari Shimoliy Koreya guruhdan chiqa olmagan. Uchala uchrashuvni ham yirik hisobda boy berdi va Shimoliy Koreyada ham bugungi uchrashuvda jiddiy o'zgarishlar bor. Bugungi uchrashuvda Shimoliy Koreyaning o'tgan safargi tarkibdan deyarli hech kim qolmadi. Sababi aynan Osiyo Kubogidagi qoniqarsiz natijadan so'ng koreyaliklar tarkibida katta o'zgarishlar ro'y berdi. Birinchi navbatda murabbiy o'zgartirildi. Jamoa tarkibida yangi nomlarni va asosan yosh futbolchilarni uchratishimiz mumkin. Asosiy tarkibga agarda e'tibor qaratadigan bo'lsak, 30 yoshdan balandroq ikkita o'yinchi bor. Qolgan terma jamoa vakillari 30 yoshgacha. Bir kun avval bugungi raqibimiz terma jamoasi bosh murabbiyi Yung Jang-sung o'yindan oldingi matbuot anjumanida tarkibda islohotlar bo'lganligi va yurtimizga Shimoliy Koreya deyarli yangilangan jamoa bilan kelganligi ma'lum bo'lmoqda. Bir kun avval o'tkazilgan matbuot anjumanida asosan mana shu yosh tarkibga kelajakda ishonch bildirayotganligi hamda Shimoliy Koreya ham Jahon chempionatiga saralash o'yinlarida yangi tarkibni sinovdan o'tkazayotganligini aytib o'tgan. Shuningdek, savol ham berildi. Terma jamoa futbolchilarining motivatsiyasi qanday deb va bugungi bo'lajak uchrashuvda ishonch bildirilgan futbolchilar albatta ularning maqsadi Jahon chempionatiga chiqish. Ular bugungi uchrashuvda imkon darajasida o'zlarini ko'rsatishlari kerak. Aynan shu motivatsiya vazifasini raqiblarimizga o'tab beradi. Bosh murabbiy terma jamoa yiqqaniga ko'p bo'lmadi. 20 kun davomida Shimoliy Koreyaning yangi jamoasi mashg'ulotlar birgalikda olib borgan va bugun yangilangan Shimoliy Koreyaga qarshi bahs olib boramiz. Demak, qadrli futbol ishqibozlari, birozdan so'ng har ikkala terma jamoa futbolchilari milliy stadionda paydo bo'lishadi. Va birozdan so'ng har ikkala terma jamoa vakillarini maydonda qarshi olamiz. Va sanoqli daqiqalardan so'ng o'rtoqlik uchrashuviga start beriladi. O'zbekiston hamda Shimoliy Koreya milliy terma jamoalari maydonga chiqib kelishyapti. Bugun stadion deyarli to'lgan. Muxlislar bir necha soat avval ushbu stadionga kelishni boshlashdi. O'yin startidan avval pastki sektorlar deyarli to'lgan. Umid qilamiz muxlislarning kelishi hali kutilyapti va stadionning yuqori sektorlari ham to'ladi. Hozir esa har ikkala mamlakat madhiyalarini tinglaymiz. Koreya Xalq Demokratik Respublikasi davlat madhiyasi uchun o'rningizdan turishingizni so'raymiz.
O'zbekiston. Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi uchun o'rningizdan turing. Milliy stadionida O'zbekiston hamda Shimoliy Koreya terma jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvi start olish arafasida. Bugungi uchrashuvni Turkmanistonlik hakamlar brigadasi boshqarib borishadi. Jasur Muxtorov boshchiligida, uning assistentlari Polvon Polvonov hamda Ahmad Beknazarovlar, bosh murabbiy esa Chorimurod, bosh referi esa Chorimurod Qurbonov. Tarkiblarni vakillarimizdan boshlayman. Bugungi uchrashuvda O'zbekiston terma jamoasi darvozasini 12-raqamda Sanjar Quvvatov qo'riqlaydi. 2-raqamda Hoji Akbar Alijonov. 3-chi Doston Tursunov. 4-raqamda Akramjon Komilov. 5-raqamda Anzur Ismoilov. 7-raqamda Odiljon Hamrobekov. 8-chi Ikromjon Aliboyev. 9-chi Odil Ahmedov jamoa sardori. 10-raqamda Jaloliddin Masharipov. 11-chi Timurxo'ja Abduxolikov hamda 22-raqamda Doston Ibragimov. Bosh murabbiy Hector Cooper, Argentina. Bugungi uchrashuvda Turkiyaga qarshi o'yinni o'tkazgan ikkita o'yinchi qaydnomaga kiritilmagan. Bu darvozabon Eldor Beksuyunov hamda Farruh Sayfiyev. Ular Hector Cooperning 23 taligidan tushirib qoldirildi. Ularning o'rniga Janubiy Koreya hamda Yaponiya chempionatlarida so'nggi turlarni o'tkazib kelgan Doston Tursunov hamda Ikromjon Aliboyevlar o'rin egallashdi. Ikkovi ham bugun asosiy tarkibda. O'zbekiston terma jamoasiga omad tilaymiz. Vakillarimiz bugun ko'k rangli formada uchrashuvni o'tkazishadi. Raqib esa Shimoliy Koreya bugun oq rangli formada O'zbekiston terma jamoasiga qarshi bahs olib boradi. Tarkibda jiddiy o'zgarishlar bo'ldi. Markaziy himoyamizda Yegor Krimets o'rniga 3-raqamda Doston Tursunov harakat qilmoqda. O'ng qanot himoyasida Hoji Akbar Alijonovni uchratishimiz mumkin. Chap qanot himoyasida esa Akramjon Komilov harakat qiladi. Dastlabki daqiqada terma jamoamiz vakillari to'pni o'zlarida ushlab turishibdi. Hozircha raqib yarim maydoniga o'tmadik. Tursunov to'p bilan orqaroqqa yetkazib beryapti.
Hozircha himoyachilar shoshmasdan bir-birlariga to'pni yetkazib berayotganligini ko'ryapmiz. Oldinga hali to'p o'tmadi. Ahmedov terma jamoamizning birinchi hujumini boshlab berishi mumkin. Anzur Ismoilov o'ng qanot orqali o'ynashga qaror qildi. Bu yerda Doston Tursunov, Renofa Yamaguchi jamoasining futbolchisi. Kechagi matbuot anjumanida Ektor Kuper birinchi navbatda muxlislarga murojaat bilan chiqdi va muxlislardan xotirjam bo'lishlarini so'radi. Ya'ni o'sha murabbiylarga doim yangi joyga ishga kelganida moslashuv jarayoni bo'lishini aytib o'tgan hamda muxlislardan sabr qilishlarini so'ragan. Albatta, o'rtoqlik uchrashuvidan qoniqmagan futbol muxlislari terma jamoa tubdan o'zgarishini xohlashgan edi va bugungi uchrashuvda biz ko'ryapmiz, terma jamoamiz yangilangan tarkib bilan o'ynamoqda. Shimoliy Koreya hujumi to'p qaytarildi. Shimoliy Koreyadan xavf kutishimiz mumkin, chunki raqib nimalarga qodir ekanligini bilmaymiz. Raqib ham yangilangan tarkib bilan o'ynayapti. Shimoliy Koreya terma jamoasi Osiyo Kubogidan so'ng endi o'rtoqlik o'yinini o'tkazmoqda. Mart oyida FIFA kunlarida Shimoliy Koreyaliklar birorta raqibga qarshi uchrashuv o'tkazmadi. Hozir darvozabonning xatosi. Outdan to'pni vakillarimiz o'yinga tashlab berishadi. Bu ishni Masharipov bajardi. Ahmedov, Hamrobekov. Asosan tayyorgarlik. Mana shu uchrashuvga tayyorgarlikni Shimoliy Koreyalik futbolchilar o'z mamlakatida o'tkazgan. So'nggi yillarda raqiblarimiz yuqori natijalar bilan maqtana olishmayapti. 2010-yilgi mundialda ishtirok etgan tarkibdan deyarli hech kimni uchratmaymiz. Ahmedov to'pni oldirib qo'ydi va Shimoliy Koreyaning hujumi. Shimoliy Koreya tarkibiga agarda e'tibor qaratadigan bo'lsak, Shimoliy Koreyaliklar quyidagi tarkib bilan uchrashuvni boshlashda 18-raqamda darvozani Sin Hyok qo'riqlamoqda. 3-Jang Kukchol jamoa sardori, 6-Ri Tong-il, 7-Choi Ju Song, 8-raqamda Han Tai Hyok, 9-Kim Yong-il, 13-Sim Hyun Jin, 15-raqamda Ri Unchol, 17-Ri Chang Ho, 19-Rim Kwang Hyok hamda 23-raqamda Ri Yong Chol. Bosh murabbiy Yun Jong Su. Osiyo Kubogidagi muvaffaqiyatsiz ishtirokidan so'ng Kim Yong Jun o'rniga ushbu mutaxassis taklif qilingan. Bundan avvallar ham u Shimoliy Koreya bilan ishlagan edi va Yun Jong Su yana bir bora Shimoliy Koreya terma jamoasini o'z boshqaruviga oldi. Dastlabki daqiqalarda Shimoliy Koreyaliklar ishonchli himoyalanishyapti. Kukchol u jamoa sardori, markaziy himoyada o'ynaydi. Ri to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. Ahmedov to'pni egallab oldi. Qoida buzilmoqda. Ahmedovning o'zi to'pni o'yinga kiritib berdi. Ismoilov Komilov orqali Masharipov qarama-qarshi qanotga to'pni yetkazib berdi. Bu yerda Hojatbar Alijonov to'p uzatishda xatoga yo'l qo'yapti. Orqaroqqa qaytish kerak. Aks holda hozir raqibning qarshi hujumini o'tkazib yuborishimiz mumkin. Bugun hujum chizig'ida o'zgarish bor. Eldor Shomurodovning o'rniga asosiy tarkibda Temurxo'ja Abduxolikov tushirilgan va bugun Temurxo'ja hujum uchida yakka o'zi harakat qiladi. Ektor Kuper hujumda
eksperiment qilayotgani yo'q, balki Shomurodov hamda Abduxoliqovlarning ikkovini birgalikda tushirgan tarzda ham sinab ko'rish maqsadga muvofiq bo'lar, lekin Turkiya terma jamoasiga qarshi uchrashuvda ham Eldor Shomurodov asosiy tarkibda o'ynadi, uning o'rniga Abduxoliqov 70-daqiqada tushirilgan edi. Yettinchi daqiqa o'tib boryapti, hozircha zarbalarsiz. Oldinga o'tishga shoshayotganimiz yo'q. Ahmedov to'pni o'zidan biroz uzoqlashtirib yubordi. Markazda harakat qilayotgan Hamrobekov Ismoilov orqali o'ynadi. Chap qanot bu yerda Masharipov. Masharipov to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. Outdan to'pni mehmonlar o'yinga tashlab berishadi. So'nggi yillarda Shimoliy Koreya albatta yuqori natijalar bilan maqtana olmayapti. Lekin mana shu terma jamoa o'z tarixida 2 marotaba jahon chempionatida o'ynagan. 1966-yilgi jahon chempionatida ular guruhdan chiqib chorak finalga yo'llanmani qo'lga kiritishgan edi. Ahmedov to'pni jarima maydonchasiga, bu yerda Masharipov to'pni saqlab qolish kerak. Uning o'zi unga qarshi Ri to'p uzatilishi va darvozabon to'pni egallab oldi. 18-raqamda o'ynayotgan Sin Hyok 26 yoshda. Bugun asosiy tarkibda terma jamoa safida eng ko'p uchrashuv o'tkazgan Ri Myong-guk yo'q, u darvozabon. Shimoliy koreyaliklar safida u 120 tadan ortiq uchrashuvda maydonga tushgan edi. Tajribali o'yinchi bugun zaxirada. Haqiqatan ham bir kun avval va'da bergan edik, Yung Jong-su yosh tarkibni maydonga tushirdi. Hozir Shimoliy koreyaliklarning hujumi ehtiyot bo'lish kerak. Sanjar Quvvatovdan ajoyib seyf. To'pni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Bu uchrashuvdagi birinchi zarba Choi Ju-song tomonidan yo'naltirildi. 7-raqam egasi. Buni himoyachilarimizdan hech kim kutib olgani yo'q. Shimoliy koreyaliklarning hujumi davom etadi. Yuqoridan to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Bu yerda birinchi Ri Tong-il raqibdan o'tib ketmoqda. Yana bir uzatma, bu safar noaniq. Birinchi xavfli vaziyatni Shimoliy koreyaliklar darvozamiz oldida tashkil etishdi. Mana o'sha holat. To'pni qabul qilib olgan Choi Ju-song chap oyog'iga to'pni to'g'rilab oldi, kuchli zarba yo'lladi va bu yerda Quvvatovning reaksiyasini ko'ryapmiz. To'g'ri pozitsiya tanladi va to'pni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. 10-daqiqa, 10 daqiqa ichida bitta xavfli vaziyatni ko'rdik. Va mana shu yagona xavfli vaziyat Shimoliy koreyaliklar tomonidan amalga oshirildi. Ko'pchilik Shimoliy Koreyani outsider deb hisoblayotgan edi, lekin ko'ryapmiz. Mana shu daqiqalarda Shimoliy Koreya juda ham tartibli o'yin namoyish etmoqda. Futbolchilar bir-birlariga aniq tarzda pas yetkazib berishyapti. O'zbekiston terma jamoasiga qarshi cho'chimasdan o'yinni olib borishmoqda. Vaziyatlarni ham tashkil qilishga ulgurishdi. Va endi navbat O'zbekiston terma jamoasiga. Jarima zarbasi belgilangan. To'pning oldida Doston Ibragimov hamda Jaloliddin Masharipovlar. Mana shu nuqtadan ko'proq to'p yuqoridan yetkazib beriladi. Xavfli vaziyat ikkinchi qavatda. Hujum davom etadi va hisob ochilishi mumkin edi. Oh, qanday vaziyat! Yaqin masofadan sardorimiz Odil Ahmedov zarbada adashdi. Takroran tomosha qilamiz. Masharipovning
diagonal uzatmasi, ikkinchi qavatda kurash va mana bu yerda Hamrobekovning boshi bilan bu zarbaga o'xshadi. Sal noaniq bo'lsa-da, Odil Ahmedov to'pni darvozaga to'g'rilab qo'yish imkoniyati bor edi. Vaziyatlar bo'yicha 1-1. Darvozalar oldida vaziyatlar bo'yicha 1-1. Bu bizning javobimiz. Xavfli chiqdi, hisob ochilishi mumkin edi. Simxyon to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. Quvvatov to'pni egallab olmoqda. Alijonov. Hamrobekov chuqurroqqa tushib to'pni qabul qilib olyapti. Ikromjon Aliboyev jamoamizga out ishlab oldi va ushbu outni Akromjon Komilovga qoldiryapti. Yon chiziqdan to'pni yana o'yinga qaytarib bermoqda Komilov, lekin to'pni qabul qilishda hozir futbolchimiz xatoga yo'l qo'ydi. Bu Ikromjon Aliboyev o'tgan haftada Seul tarkibida Alijonov 35 daqiqa harakat qildi va birinchi taymning o'zidayoq murabbiy tomonidan alishtirilgan. Buning sababi noaniq, balki jarohati tufayli bo'ldimi yoki qandaydir o'yin sxemasiga Alijonovning o'yini to'g'ri kelmaganmi? Bu hozircha noma'lum, lekin mana bugun asosiy tarkibda Ikromjon Aliboyev o'yinni o'tkazyapti. To'p bizda qoladi. Komilov yaxshi o'ynadi ushbu vaziyatda va to'pni o'z jamoasiga saqlab qoldi. O'zi outdan to'pni o'yinga tashlab beryapti. Va mana bu hozir xato bo'lib qimmatga tushishi mumkin raqibga. Abduxoliqov, uning o'zi kim yordamga keladi? Orqaroqqa to'pni qaytarishga majbur bo'lyapti. Qarama qarshi qanotga to'p yetkazib berildi. Bu yerda Alijonov, Ibragimovning o'zi zarba berishga qaror qildi. Koreyaliklar tomonidan ushbu zarba to'silganligini ko'ryapmiz. Hozir yana bir imkoniyat. Alijonov to'pni yetkazib beryapti. Xavfli vaziyat. Yana bir marotaba yuqoridan yetkazib berilgan to'pni Odil Ahmedov darvozaga aniq yo'llashi mumkin edi. Jamoamiz kapitani ikkita vaziyatda gol urishi mumkin edi. Odilni hech kim yopgani yo'q. Bu Shimoliy Koreyaliklarning markaziy himoyadagi qo'pol xatosi. Mana o'sha holat agarda darvozaga aniq borganida hisob ochilishi mumkin edi. Hozir Hamrobekovning qo'liga to'p tegmoqda. Markazdan to'pni koreyaliklar o'yinga kiritib berishadi. 15-daqiqa. Tezkor golni ko'rmadik. Ikkala terma jamoa ham gol urishga yaqin keldi. O'ng qanotdan Shimoliy Koreyaliklarning hujumi rivojlanyapti. Quvvatov hozir darvozani bo'sh qoldirish kerak emas. Himoyachilarimiz darvozabonga yordamga kelishlari zarur mana bunday holatlarda. Yana biznikilar outdan to'pni o'yinga tashlab berishadi. Komilov. Muxlislar vakillarimizni qo'llab-quvvatlashda davom etishyapti va futbolchilar albatta gol bilan javob berishlari kerak. Hojiakbar Alijonov Aliboyev orqali Aliboyevning o'zi to'pni yo'qotdik. Shimoliy Koreyaning qarshi hujumi markazda. To'pni qaytarishimiz kerak. Shimoliy Koreyaliklarning o'zi qaytarib berdi.
Odil Ahmedov. Alaboyev. Ahmedovning o'zi dribling ishlatgan edi. Qoida buzilgani yo'q, o'yinni davom ettirsa bo'ladi. To'p Komilovga yetkazib berildi. Masharipov to'pni so'ramoqda. Komilov unga to'pni qoldirdi. Masharipov markazda Hamrobekov orqali. Alijonov va yana bitta out. O'yin dinamikasi yuqori. Raqiblar bir-birlarini o'rganib olish uchun vaqt yetarli bo'ldi. Endi kim nimaga qodir ekanligini ko'rishimiz kerak. Ibragimov to'p bilan markazga. Aliboyev yo'q. Ushbu to'pga Alijonov ulgurmaydi. Shimoliy Koreya darvozaboni hozir shoshayotgani yo'q. Hector Cooper ekraningizda. O'yinni diqqatli bilan kuzatib boryapti. Har ikkala terma jamoada hozir to'p uzatishda xatolar kuzatilyapti. Shimoliy koreyaliklarda aniqlik yetishayotgani yo'q. O'zbekiston terma jamoasining yana bir hujumi. Ibragimov, Alijonov, Anzur Ismoilovga. Ismoilov odatdagidek hujumni chap qanot orqali boshlayapti. Jaloliddin Masharipovga to'p yetkazib berilgan edi, lekin uzatma aniq bormadi. Jankukchol jamoa sardori. Komilov, Aliboyev Masharipovga, Masharipov markaz tomon. Bu yerda Ibragimov bor va to'pni to'xtatishda hozir xatoga yo'l qo'yyapti. To'pni o'ziga bo'ysundira olmadi. 22-raqam egasi Doston Ibragimov, Buxoro jamoasining vakili. Bugun debyutini o'tkazyapti. Asosiy tarkibda uning debyuti. Ibragimov Turkiya terma jamoasiga qarshi 70-daqiqada Quvondiq Ro'ziyevning o'rniga tushirilgan edi. Bugun esa Cooper tomonidan unga ishonch bildirildi. Shimoliy Koreyaning hujumi. O'sha yana 7-raqam egasi chap oyog'idan yaxshi zarbaga ega ekan, Choi Ju-sung. Mana shu futbolchi darvozamiz oldida tahdid solib turibdi. Mana shu futbolchiga e'tibor qaratish kerak. Imkon darajasida 7-raqam egasini ertaroq yopish kerak bo'ladi. Komilov yaxshi pas, yaxshi o'ylagan edi. Hozir agarda Komilovning pasi o'tganida Ikromjon Aliboyev hujumga o'tib ketishi mumkin edi. Yon chiziqdan to'p o'yinga tashlab berildi. Komilov, Hamrobekov, Ahmedovga. Ahmedov sheriklarini qidiryapti. To'p bilan yana Odil. Yaxshi pas. Bu safar himoyachi Ri Yongchol Odilning pasini o'rtaga oldi va uning oyog'idan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Yon chiziqdan to'pni Alijonov o'yinga kiritib bermoqda. Qoida buzilgani yo'q. Ahmedovning o'zi to'pni yuqoridan yetkazib bergan edi. Noaniq uzatma. 21-daqiqa. Kurash hajmi ko'p, gollar yo'q. Hozir terma jamoamizning 2-raqamiga yordam zarur. Hojiakbar Alijonov bugungi uchrashuvda terma jamoamiz safida o'zining debyut o'yinini o'tkazmoqda. Debyut o'yinida asosiy tarkibdan joy egalladi. Demak, ikkita debyutant bor. Biri asosiy tarkibda debyutini o'tkazmoqda. Ikkinchisi
ilk marotaba terma jamoamiz safida harakatlanmoqda. Hammasi joyida. Hojiakbar o'yinni davom ettira oladi. Hozir hakam uning o'yiniga tushishga ijozat berish kerak. Alijonov qaytdi. Ibragimov. Tursunov. Ismoilov orqali bu yerda Komilov yana to'pni Anzurga qaytarib berdi. Tursunovning o'zi. Komilov tezlikni oshiryapti. Jarima maydonchasiga yorib kirishi mumkin va qoida buzildi. Qoida buzilmoqda. Bu xavfli bo'lishi mumkin. Bu standart. Standartlar doim raqib darvozasi oldida xavfli bo'lgan va hozir vakillarimiz imkon darajasida mana shu yuzaga kelgan standartdan unumli foydalanishga harakat qilib ko'rishadi. To'p oldida Masharipov. Mana shu nuqtaning o'zidan zarba yo'llashi mumkin. Ko'ramiz. Zarba yo'naltirilmoqda. Yo'q. Darvoza tashqarisidan to'p to'rga tegmoqda. Xavfli chiqdi. O'zi hal qilishga qaror qildi mana shu vaziyatda. Takroran tomosha qilamiz. Biroz o'tkirroq burchak edi va darvozaning yaqin burchagini qo'riqlayotgan edi. Aniq borgan taqdirda ham qaytarishi mumkin edi darvozabon. Masharipov to'pni o'zida saqlab qoldi. Komilov qarama-qarshi qanotga to'pni yetkazib beryapti. Bu yerda Ibragimov yo'q. Bu safar ham noaniq tarzda yetkazib berilgan to'p. Odil Ahmedov Doston Ibragimovdan ishonchliroq o'ynashni talab qilmoqda. Endi albatta hayajoni bor, hayajoni bo'ladi. Asosiy tarkibda debyutini o'tkazayotgan Doston Ibragimov mas'uliyatni his qilgan holda albatta o'ynaydi. O'yinga to'liq kirishib ketish uchun vaqt kerak. Vaqt talab etiladi. Ahmedov markazda. Unga qarshi Kim Yong Il o'ynadi va to'pni jamoasiga olib beryapti. Yon chiziqdan hozir Shimoliy koreyaliklar to'pni o'yinga kiritib berishlari kerak. Ahmedov uning o'zi yaxshi pas. Ibragimov qani? Yo'q, qoida buzilmadi. Manzur Ismoilov. Masharipov to'pni so'ramoqda. Yo'q. Boshqacharoq qaror. Bu yerda Ibragimovga nisbatan hozir qoida buzilmoqda va yana bitta standart. Raqib darvozasi oldida yana bitta standart yuzaga kelyapti. Sariq kartochka ham hozir raqib futbolchisiga ko'rsatildi. Chorimurod Qurbonov tomonidan turkmanistonlik hakam mana bu vaziyatda Shimoliy Koreyaning 17-raqam egasiga Ri Chang Hoga ogohlantirish bermoqda. Sariq kartochka. Yana bir standart ko'ramiz. Boya Masharipov darvoza tomon zarba yo'llagan edi. Bu esa Odilning nuqtasi.
Odil Ahmedov hozir zarba berishga tayyorgarlik ko'ryapti. Qolgan sheriklari bilan kelishib olish kerak. Qanday tarzda mana shu standartni amalga oshirishni. Jonli devor o'rnatildi. Jonli devorda ikkita vakilimizni ham ko'rishimiz mumkin. Anzur ham shu yerda. Doston Ibragimov tayyorgarlik ko'rayotgandek, lekin zarbani Ahmedov berdi. Birinchi zarba qaytmoqda, ikkinchisiga esa imkon bo'lmadi. Ikkinchi zarbani berish imkon bo'lmadi. Jonli devordan chiqqan Shimoliy koreyalik himoyachi xavfni bartaraf qildi. Odil Ahmedov faol, hujumda bugun faol harakat qilyapti. Ikkita vaziyat bo'ldi. Boshi bilan ikkita vaziyatdan ham gol urishi mumkin edi. Mana bunisi endi xavfli. Masharipov va penalti. Penalti belgilanyapti. Masharipov jarima maydonchasida yiqitildi va O'zbekiston terma jamoasi penaltidan hisobni ochish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Masharipovga nisbatan qo'pol o'ynagan Shimoliy koreyalik futbolchi ko'ramiz. Mana xavfli o'yin, oyog'iga tashlandi. Bu Ri Tong Il, 23 yoshli himoyachi. To'pga ulgurmadi. Raqibning oyog'iga o'ynadi va buning natijasida Masharipov yiqitildi. Turli xil nuqtalardan ko'rishimiz mumkin. Hozir Jaloliddinga shifokorlarimiz tomonidan yordam ko'rsatildi. Barchasi joyida. Va nuqtaga Odil Ahmedov yaqinlashdi. Sin Hyokka qarshi 11 metrlik zarbani Odil Ahmedov golga aylantiryapti va hisob ochilmoqda. O'zbekiston terma jamoasi penaltidan hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi. Gol muallifi Odil Ahmedov. Jamoa sardori sovuqqonlik bilan penaltini golga aylantira oldi va O'zbekiston terma jamoasi hisobda oldinga chiqmoqda. 1-0. 1-0. Raqib darvozasini ishg'ol qildik. Golga sabab bo'lgan vaziyat va Odilning zarbasi. Darvozabon to'p yo'nalishini to'g'ri topgan ekan. Odil! Lekin qaytara olmadi. Odil Ahmedov o'z hisobiga gol yozib qo'yapti 29-daqiqada. Uchrashuvning yarim soati ortda qoldi. Tanaffusgacha bitta gol urib oldik. Va endi hisobni mustahkamlab olish kerak. Tanaffusgacha imkon darajasida yirikroq hisobda chiqib ketish kerak. Oson bo'layotgani yo'q. Hujumda imkoniyatlar bo'lmoqda, lekin doim ham futbolchilarimiz tomonidan samarali o'yinni ko'rmayapmiz. Raqib darvozasi oldida hozir qoida buzildi. Foul Shimoliy Koreya foydasiga. Raqib jamoa sardori Jang Kuk Cholga nisbatan qoida buzildi. To'g'ri tomosha qilamiz. Bu yerda Temurxo'ja Abduxoliqov aybdor. Shimoliy Koreyaning hujumi Ri Unchol, Jang Kuk Chol. Bu yerda Ri Yong Chol Chang Ho orqali Shimoliy Koreya sardori o'z jamoasining navbatdagi hujumini boshlab bergan edi. Vakillarimiz to'pni egallab olishdi. Alijonov uning o'zi Ibragimov orqali Ibragimovga qarshi Shimoliy Koreyaning ikkita futbolchisi. O'yinchi raqamda to'p surayotgan Ri Chang Ho. Unda sariq kartochka bor, ehtiyot bo'lib o'ynash kerak.
yana bir marotaba qo'pollik ishlatsa raqibga ikkinchisini ham qabul qilib olishi mumkin va uning ikkinchi kartochkasi qizilga aylanadi. So'nggi daqiqalarda o'yin kontaktga boy bo'lmoqda. Mayda foullar tez-tez qayd etilmoqda. Jamoamiz vakillari pressing qilayotganlari yo'q. Terma jamoa vakillari raqibni o'z yarim maydonida kutib olmoqda. Hamrobekov va hozir xatoga yo'l qo'ymoqda. Zarba yo'naltirildi va Sanjar Quvvatov o'z o'rnida. Aliboyev Seul jamoasining vakili hozir to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. Darvozabon to'pni egallab olyapti. Olis masofalardan tez-tez Shimoliy Koreya vakillari o'z omadlarini sinab ko'rishyapti. Bu darvozamiz tomon ikkinchi yo'naltirilgan aniq zarba. Shimoliy Koreya ikkita zarba yo'lladi, ikkala zarba ham aniq bordi darvoza tomon. Zarbalar bo'yicha hisob 4-2. Terma jamoamiz vakillarida 2 karra ustunlik. O'ng qanotga, chap qanotga hozir to'p yetkazib berilgan edi. Bu yerda Choi Ju-song to'pga ulgurmasligi aniq edi. Yon chiziqdan to'pni Hojiakbar Alijonov o'yinga tashlab berishi kerak. 33-daqiqa nihoyasiga yetyapti. Richo yo'q, bu yerda Shimoliy Koreyaning futbolchilaridan hech kim yo'q. Odil Ahmedov tezlikni oshirmoqda, yaxshi. To'p yo'qotildi markazda va Shimoliy Koreyaning qarshi hujumi. Choi Ju-song xavfli zarbaga ega, ehtiyot bo'lish kerak. Ertaroq yopish talab etiladi va noaniq. Shimoliy koreyaliklarning darvozamiz tomon yo'llagan zarbasi noaniq. Rim Kwan Hyok 26 yoshli yarim himoyachi. Shimoliy koreyaliklar haqida ko'p ham ma'lumot yo'q, ya'ni o'sha yangi futbolchilar asosan ko'pchiligi milliy chempionat klublari sharafini himoya qilishadi. Shimoliy Koreya milliy chempionati haqida ham ko'p ma'lumot yo'q va kim qanday salohiyatga ega ekanligini yaxshi bilmaymiz. Masharipov. Yaxshi imkoniyat yo'q. Hech kimga bormadi bu to'p. Maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Milliy stadioni deyarli muxlislarga to'ldi. Faol tarzda terma jamoamiz futbolchilarini qo'llab-quvvatlashyapti. Qoida buzilgani yo'q. Hamrobekov yaxshi imkoniyat. Abduxoliq xavfli vaziyat bo'lmoqda. Hozir ikkinchi golni ham urishga yaqin keldik. Temurxo'ja Abduxoliqov to'pni egallab olganidan so'ng ko'p o'ylab o'tirmadi. Darhol zarba yo'llayapti. Hamrobekovning ajoyib pasi va Temurxo'janing darvoza tomon yo'llagan kuchli zarbasi. Shimoliy Koreyaning hujumi chap qanotdan hozir rivojlanyapti. To'p jarima maydonchasi ichida ehtiyot bo'lish kerak. Zarba yo'naltirildi va Sanjar Quvatovning yana bir seyvi. Super seyv, ajoyib tarzda o'ynamoqda.
zarba berishga himoyachilarimiz imkoniyat berishmoqda. Va mana qarshi hujum. Odil Ahmedov tezlikni oshirmoqda markaz tomon. Yaxshi, Jaloliddin Masharipov to'pga ulguradi. Jarima maydonchasiga yorib kirishi mumkin. Oldinga intilmoqda, u qoqilib ketdi. Ehtiyot bo'lish kerak. Sherigiga to'pni qaytarishda xatoga yo'l qo'ydi. Aliboyev, Masharipovning o'zi. Aliboyev orqali Komilov to'pni pastlatib jarima maydonchasiga yetkazib bergan edi va bu yerda to'p Abduxoliqovning qo'liga tegdi. Hakam vaziyatga yaqin turgan edi. Hozir takrorda tomosha qilamiz. Turkmanistonlik hakam Chorimurod Qurbonov. Raqibga nisbatan qo'pollik ishlatgan ekan Temurxo'ja Abduxoliqov. 38-daqiqa boshlandi. Albatta taymning oxirida har ikkala jamoa vakillari faollashi aniq. Kimga bu yerda hech kim yo'q. Temurxo'ja to'pni o'tkazib yubordi, lekin oldinda hech kim yo'q edi. Unchalik ham vakillarimiz pressingga borishmayapti. Va mana Odil hozir raqibga bosim qo'llashni boshladi. Qoida buzildi. Quvvatov 3 ta xavfli zarbani bugungi uchrashuvda qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Quvvatov Turkiya terma jamoasiga qarshi o'yinda ishtirok etgani yo'q. Jamoadoshi Eldorbek Suyunov darvozani qo'riqlagan edi. Suyunov 2 ta gol o'tkazib yubordi va bitta penaltini qaytardi. Raqiblar esa darvozabonimizni zeriktirishmayapti. Darvozamiz oldida ham vaziyatlar bo'ldi birinchi taymda. 3 ta xavfli vaziyatni Shimoliy koreyaliklar yaratishdi. O'yindan oldin Shimoliy Koreyani kuchsiz deb o'ylagan muxlislar fikrlarini qaytarib olishlari kerak, chunki raqibda ham imkoniyat bo'lyapti. Raqib faqat himoyaga yotib olgan holda o'yinni davom ettirayotgani yo'q. Umuman raqibni mensimasdan o'ynashlik salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ehtiyot bo'lamiz. Ri Chang-ho to'pni oldirib qo'ydi. Out O'zbekiston terma jamoasi foydasiga. Yon chiziqda Hojiakbar Alijonov to'pni o'yinga kiritib beradi. Qanotlar faol ishladi. Birinchi taymda markaz orqali ham hujumlarni tashkil qilyapmiz. Markazda asosan Odil Ahmedov faol o'ynamoqda. Sariq kartochka. Bu o'yindagi ikkinchi sariq kartochka Ju Song Choyga ko'rsatildi Qurbonov tomonidan. Kartochkalar bo'yicha raqiblarimiz oldinda. Qo'pol tarzda intizomni 2 marotaba Shimoliy Koreya vakillari buzishdi. Ahmedov to'p bilan
Markaz tomon Hamrobekov. Chap qanotga Komilov. Masharipov orqali chiroyli o'yin. Aliboyev tomonidan yaxshi to'pni saqlab turibmiz. Masharipov qarama-qarshi qanotga yetkazib beryapti. Bu yerda Ibragimov to'pni to'xtatishda xatoga yo'l qo'ydi va Shimoliy Koreya vakillari qarshi hujumga o'tib ketishlari mumkin, lekin maydon markazigacha to'pni yo'qotishdi. Qoida buzilmoqda va bizga ham, bizning o'yinchiga ham sariq kartochka ko'rsatiladi. Doston Ibragimov. O'sha vaziyatda o'zini qo'ldan tiya olmadi. Bu nima bilan bog'liq? To'pni qabul qilishda xatoga yo'l qo'yganidan so'ng albatta aybini yuvish kerak edi va raqib qarshi hujumga o'tib ketishi mumkin bo'lganda u qo'li bilan raqibni to'xtatib qoldi. Potensial golli hujumni to'xtatganligi uchun Doston Ibragimovga hakam tomonidan sariq kartochka ko'rsatildi. 43-daqiqa boshlandi. Shimoliy koreyaliklar hujumda. Ri yo'q, to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. yoshli yarim himoyachi 22-raqamda to'p surmoqda. Taym oxirlab bormoqda. Yana bir hujumni tashkil qilamiz. Ibragimov. Tursunov. Ismoilovga. Ismoilov o'ng qanotga to'pni yetkazib beryapti. Bu yerda Alijonov. Alijonovning o'zi qoida buzdi. Shimoliy koreyaliklar esa shoshayotgani yo'q. Tanaffusni kutishmoqda. Charchoq alomatlari ham sezilyapti. Hozir raqibda gollar bo'yicha deyarli tenglik. 11 marotaba qoida buzildi. 3 ta sariq kartochka ko'rsatildi. Birinchi taymning so'nggi daqiqasi. Ri Chol Choi Ju Songga Ahmedov o'tib ketyapti. Ibragimov outdan to'pni tezkorlik bilan o'yinga tashlab beradi. Hozir yana bitta sariq kartochka bo'ladi. Ri Uncholga Jo'ga sariq kartochka ko'rsatildi. Mana bu holat uchun Doston Ibragimovni tezkorlik bilan outdan to'pni o'yinga kiritishga yo'l qo'ymagani sabab Shimoliy Koreyaning 15-raqamiga ogohlantirish berildi. Birinchi taymga 2 daqiqa qo'shib berilmoqda. Additional time 2 minutes. Ehtiyot bo'lish kerak. Hozir xavfli rikoshet. Bu yerda Choi Ju-song zarba o'xshamadi. Yaxshi hamki o'xshamadi va qarshi hujumga o'tib ketishimiz mumkin. Odil Ahmedov. Aliboyev esa oldinga. Bu yerda Temurxo'ja Abduxoliqov to'p uchun kurashdi. Hozir outdan to'pni tashlamadi, sherigiga qoldiryapti. Bu ishni Doston Ibragimov bajardi. Xo'jakbar Alijonov orqaroqqa Anzur Ismoilovga, Komilov
Tursunov to'p bilan qo'shib berilgan ikkinchi daqiqa ham boshlandi. Yaxshi pas Masharipovgacha yo'q, bormadi darvozabon. To'pni chiqarib yuboryapti. Komilov to'pni hozir saqlab qoladi. Hamrobekov orqali variant qidirmoqda Odil Hamrobekov. Aliboyev markaziy himoyamizda harakat qilayotgan Doston Tursunov orqali so'nggi hujumni tashkil qilishimiz uchun vaqt bor. Jaloliddin Masharipov balki jarima maydonchasiga hozir to'pni yetkazib berishga urinib ko'rar, yo'q. To'p oshirishda xatoga yo'l qo'ydi va shu yerda turkmanistonlik hakamning xushtagi chalinmoqda. Birinchi bo'lim nihoyasiga yetdi. Odil Ahmedov 29-daqiqada penaltidan raqib darvozasini ishg'ol qildi va O'zbekiston terma jamoasi minimal hisobdagi ustunlikda tanaffusga chiqib ketmoqda. Biz ham biroz dam olamiz va birozdan so'ng ikkinchi taymda suhbatimizni davom ettiramiz.